Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq muxlislari. Men To'rayev Lochin, Sherobod tuman dehqon bozori boshqaruv raisiman. 2020-yil dekabr oyida prezidentimiz tomonidan tashkil qilinish kerak bo'lgan yarmarka masalasi bo'yicha bozorimizda Otabek Sattoriy nomidagi blogerlar kelib yarmarka tashkil qilmaganligini aytib, u yarmarka tashkil qilinishiga 3-4 kun hali vaqt borligini biz aytganimizda o'sha narsalar bilan bo'yicha tortishuvlar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi yanvar oyida bizga nisbatan o'sha telefonni sinmagan telefonni, yo'qotilmagan telefonni yo'qoldi, sindi, yangi telefon olib berasan. Bo'lmasam ijtimoiy tarmoqlarga olingan kadrlar jo'nataman degan gaplardan keyin qimmat telefonligi uchun bunaqa 5 million so'mlik bahosi 5 million so'mlik bo'lgan telefonni olib berilmasligimiz uchun olib berilmasiga ko'zimiz yetgandan keyin ichki ishlar xodimlariga murojaat qildim. Murojaat qilganimdan keyin buni tergov jarayonida ko'rib chiqib, mana sudga o'tkazdi, taqdim qildi hujjatlarni. Mana sud shaffof tarzda bo'lib o'tdi. Ko'rdilaring, o'zlaring guvohlaring. Endi sud nima qarorga kelsa, o'shanda nasib bo'lsa, mana qilib adolatli qaror chiqaradi deb umid qilamiz. Qonuniy chora ko'rishini so'raymiz. Men Norboyeva Nasiba Toshdimirovnaman. Mana bugun Sattoriy Otabek Sattoriyga nisbatan ochilgan jinoiy ish boshlandi, davom etmoqda. Mana jabrlanuvchilarni ko'rsatmalarini eshitdik. Sud juda shaffof, haqiqiy, ochiq tarzda o'tkazildi, o'tkazilmoqda. Mana men ham shu jabrlanuvchilar qatori, men o'z ko'rgazmamni, ko'rsatmalarimni aytdim. Sattoriy o'sha ijtimoiy tarmoqlarda o'sha tuhmat so'zlarini aytib, haqorat qilib, keyin shaxsimga oid bo'lgan so'zlarni ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib, ayol shanimmi, qadr qimmatimmi yer bilan yakson qiladigan darajadagi shunday bir haqoratomuz so'zlarni aytib, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib, mana bugun oilamni ajrashadigan darajaga mana shunday kelib turibmiz. Agar Otabek Sattoriyga nisbatan ta'sir choralarini ko'rmasa, bundan keyingi blogerlar ham mana shu fuqarolarimizni shaxsiga doir ma'lumotlarni tarqatib, menimcha ularni ham eng salbiy oqibatlarga, darajalarga kelib qoladigan holatga kelib qoladi. Men o'ylayman, bundan keyin qonun buzilish holatlarini oldini olish maqsadida Otabek Sattoriyga nisbatan qonuniy chora ko'rishni, menga yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararlarni undirib berishlikni men sudyadan so'rayman. Sud jonli efir bo'lganiga qanaqa munosabat bildirasiz? Bu bilasizmi, O'zbekiston tarixida deyarli birinchi jonli efirda, jonli translyatsiyada bo'lgan sud. Sizga qanaqa munosabat? Bilasizmi, bu juda yaxshi. Bu juda yaxshi. Bu odamlarni, fuqarolarni o'sha sudyalarga nisbatan shaffof, ochiq bo'layotganini shunda ko'rinib turibdi. Bu yerda erkinlik, so'z erkinligi bor bu yerda. O'sha jabrlanuvchilarga nisbatan, ayblanuvchiga nisbatan, umuman o'sha yerda guvohlarga nisbatan ochiqlik, erkinlik berilgan bu yerda. O'shaning uchun mana bu yerda barcha blogerlar, jurnalistlar qatnashyapti. Marhamat, agar bu yerda Sattoriyning aybi bo'lsa, mana sudda o'z tasdig'ini topadi, mana ko'radi, ko'rsin, marhamat. Qozining qonun buzilish holatlarini, qonunni buzganligini marhamat o'sha blogerlar ham o'sha yerda ko'radi, baho beradi, xolisona baho beradi. Agar sud yarashtiruv taklif qilsa, siz qanaqa bo'lsa bilasizmi, mening dillarim og'rigan. Mening qalbim og'ridi. Men Sattoriyni ilgari men tanimasdim. Ijtimoiy tarmoqlarga chiqqandan keyin men u yigitni tanidim. Men o'sha holat bo'yicha faqat o'sha chiqargan ijtimoiy tarmoqqa tuhmat qilib, haqorat tomizda, keyin shaxsimga, faoliyatimga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni oshkor qilganligi uchun men qonuniy jazo berishligini so'rayman, xolos. Qonuniy baho bersin sud. Men shuni talab qilaman.
Çünkü benim dilim qattiq og'ridi. Ertaga boshqa fuqaroning ham, boshqa ayolning ham, boshqa yigitlarning ham begunohlar manaqa qalbi og'rib, manaqa azob chekmasin. Men shuni istardim. Men Ahmedova Mastona 1976-yilda Surxondaryoga tug'ilganman. 12-13 yildan beri viloyat onkologiya dispanserida xodimlar bilan ishlash mutaxassisi vazifasida ishlab kelaman. Mana bugun Otabek Sattoriyning jinoiy ishiga qatnashib, jabrlanuvchi sifatida qatnashib keldik. Juda ham sudda shaffoflik, haqiqatdan erkinlik bo'lib o'tdi. Bu Otabek Sattoriy haqiqatdan ham menga bo'xton tuhmatlar qilib, videoroliklar qilib chiqaribordi. Bu albatta men masalan onaman, men ayolman. Ko'chalarda yura olmay qoldim. Farzandlarim yura olmay qoldi. Kim ularga vakolat bergan? Ishni bilmay, urganmay, albatta urgangan, lekin kim kafolat berdi? Men ayolman, meni shaxsiyatimga tegib, tuhmat, bo'xtonlar qilib hamma ko'rdi. Meni ham qarindosh, do'stlarim, yor, birodarlarim bor. O'zimni nimalar qilmoqchi bo'ldim. Men umuman yura olmay qoldim. Bu tuhmat bo'xton edi. Jonli sud o'tganiga munosabatingiz qanaqa bu video sizga shaxsiy munosabatingiz? Juda ham Arabistondagi sud prime efirni taqiqlab qo'ydi. Unda prime efirda siz o'sha ko'rsatma berganingiz o'zi qanaqa ta'sir ko'rsatdi yoki sizga ma'lum bo'lmadi? Yo'q, prime efirda haqiqatdan ham taqiqladi muhtaram sudya. Biz o'zimizda nima gaplarimiz, so'zlarimiz bo'lsa, biz erkin gapirdik. Bizga shunday huquq berildi. Juda ham shaffof o'tdi sud. Suddan biz juda ham qoniqdik. Men suddan iltimos qilaman, qonuniy chora ko'rilsin. Mening ma'naviy zararlarimni to'lab bersin. Shuni men suddan iltimos qilib so'radim. İltimos qilaman Otabek Sattoriyga nisbatan jinoiy javobgarlikka tortib qonun oldida javob bersin.